3700. 800 baland. Endi 82 ni pulni so'rayapsiz. Hech bo'lmasa sizga foydami 80? Mabodo shunaqa mashina izlagan odamga foydami 80, tamom. 700 ga qo'ying mayli. 700 2008-yil so'z motor haydov ishi yo'q. Rossiyaga borib keldingiz, a? Ayting, Rossiyaga borib keldingmi? Ishonmayaptimi? Evet, Rossiyaga borib kelibdilar akamiz. Mana bu salonchalarning holati. Пробег 79 mi yurganmi bu? Qara, hali пробег ini qarang, u пробег tozasi. Ikkitami tablosi? Unisi tozasi aka. Ikkita O'ziniki u. tablosi ikkita ekan, bittasi charchab qolsa, shuni ikkinchisini tiqib qo'yasiz. Bo'ldi, ketdi. Mana bu salonchalarning holati, to'rt чехол lar qo'yilgan. Yomon emas, o'tolmaysan operator, bu tomonga o'ting. Mana motorlarning holati. 2008-yil. Yomon emas. Краска lar bor deyaptilar, lekin suyagi butun ekan. Yana ko'rsatib tekshirib olasiz. Xo'sh, mana bu bagajlarning holati, propan gaz. Mana bu taglari. Zanglagan joylar bor ekan, lekin bagajda o'rta balon o'rta holatda. Kimda kim qiziqishi bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqamiz.